Siz bugün ko'rsatuvimizning 2023-yildagi eng so'nggi sonini tomosha qilyapsiz va unda yil davomida mamlakatimizda turli sohalarda ro'y bergan eng muhim voqealar haqida so'z yuritamiz. Muhim voqealar haqida gap ketganida Jahongir, keling eng oxirgilardan boshlasak. Bir necha kun avval, aniqrog'i 27-dekabr kuni prezident Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizning 6 viloyatida yashil energiya stansiyalarini ishga tushirgani bayram arafasida yurtdoshlarimiz uchun o'ziga xos tuhfa bo'ldi. 5 ta quyosh va 1 ta shamol elektr stansiyalarining umumiy quvvati 2400 megavatt bo'lib, ular to'liq quvvatda ishlaydigan bo'lsa, yurtimizdagi 2 million aholi xonadonini uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlay oladi. E'tiborlisi, bu yil davomida ishga tushirilgan va tarmoqqa ulangan quvvatlar faqat shulargina emas. Muxbirimiz Ixtiyor Siddiqov anchagina sinovli boshlangan 2023-yil davomida energetika tarmog'ida amalga oshirilgan yirik loyihalar, umuman bu yo'nalishdagi muhim voqealarga to'xtalib o'tadi. O'zbekistonda yilning 300 kundan ko'proq qismi quyoshli tarzda o'tadi. Bu kunlardan samarali foydalanish uchun esa faqatgina chetga eksport qiladigan qovun yetishtirish emas, balki undan to'laqonli energiya manbai sifatida foydalanish yo'lga qo'yilyapti. Mana bu panellarning har birini quyosh energiyasini qayta ishlash bilan shug'ullanuvchi mehnatkash oilalarda ish mumkin. U 565 gektar maydonda joylashgan va bir sutkada 2200 megavatt elektr energiyasi ishlab chiqarish imkoniyatini beradi. Shunday qilib bugun quyoshdan ham va hatto ayni damda esayotgan shamoldan ham elektr energiyasi olish mumkin. Buning uchun esa yurtimizda mana shunday qulay maydonlar mavjud. O'zbekiston bugun quyoshning nurini ham, esayotgan shamolni ham jilovlay oladigan, bundan energiya hosil qiladigan davlatga aylanib boryapti. To'g'ri, bu paytgacha juda ko'p yillar boy berilgan, ammo hozirgi natijaga puxta ishlangan reja va innovatsiya bilan erishilmoqda. G'allarol quyoshli yurtimizning bir bo'lagi. Uning bugun foydalanilmagan imkoniyatlari kashf etilyapti. Hududi katta, energiya iste'moliga ham ehtiyoj yuqori. Bu energiya inshoot barpo etish uchun qulay hudud degani. Biyday cho'llar, foydalanuvda bo'lmagan sahro o'z o'rnini yirik loyiha. Birinchi elektr stansiyasi yashil energiya manbayiga bo'shatib berdi. Juda katta loyiha bu. Bundan aholimiz albatta juda katta xursand hozirgi vaqtda. Sababi quyosh panel Mazdar kompaniyasi tomonidan qurilyapti. 220 megavatt. Bunun ağzı 100 megawatt ishga tushirildi. Bu 100 megawatt degan 2 ta Qallarol tumaniga to'liq yetadi degani u. Ushbu elektr stansiyasining ishga tushirilishi natijasida yiliga 152 million kubometr tabiiy gaz zaxiralari tejaladi. Qolaversa atmosferaga 200 ming tonna zararli gazlar chiqishining oldi olinadi. Ochiq maydon 600 gektar ajratilgan. Bu panellarimiz ham quyosh chiqish botish tomonga o'zgaradi. 24-yil yakuni bilan 220 megavatt to'liq ishga tushirilsa, Jizzax viloyatining 60-70%ini elektr energiyasini ta'minlaydi. Bu birgina Jizzax viloyatida 2023-yil hisobidan ish boshlagan stansiya. Keyingi yillarda tarmoqda xususiy sektor va yetakchi xorijiy kompaniyalar faoliyatiga qulay sharoitlar yaratildi. Ular ishtirokida O'zbekistonda qayta tiklanuvchi energetika salohiyatini kengaytirishga qaratilgan ko'plab loyihalar muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. 27 dekabr Toshkent shahri. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizning 6 ta hududida 5 ta quyosh va 1 ta shamol elektr stansiyalarini ishga tushirish va tarmoqqa ulashga bag'ishlangan tantanali marosimda ishtirok etdi. 5 yil muqaddam qayta tiklanuvchi energiya manbalarini ko'paytirish bo'yicha oldimizga juda katta maqsad va vazifalarni qo'yib, amaliy ishlarni boshlagan edik. Bunday amaliy ishlar natijasida Birlashgan Arab Amirliklarining Mazdar kompaniyasi tomonidan Jizzax, Samarqand va Surxondaryo viloyatlarida umumiy quvvati 900 megavatt bo'lgan 3 ta zamonaviy fotoelektr stansiyasini barpo etish loyihasi yakunlandi. Shuningdek, Navoiy viloyati Tomdi tumanida 500 megavattlik shamol elektr stansiyasining birinchi bosqichi qurib bitkazildi. Bundan tashqari Xitoyning Chinese Gajoba Group kompaniyasi tomonidan Buxoro va Qashqadaryoda umumiy quvvati 1000 megavatlik quyosh stansiyalarining birinchi bosqichi qurilishi yakunlandi. Marosimda davlatimiz rahbari xorijiy hamkorlar bilan birgalikda yangi energetika quvvatlarini ishga tushirish va tarmoqqa ulashga start berdi. Buni asta-sekin quvvatlarga chiqishi natijasida mana bugun ishdini jami 6 milliard kilovat soat elektr energiya ishlab chiqarish imkoniyatini beradi. Bu nima degani? Bu 2 million aholini uzluksiz elektr energiya bilan 1 yil davomida ta'minlash imkoniyatini beradi.
Joriy yil yana bir katta loyihaning ishga tushirilishiga start berildi. Saudiyaning yetakchi Aquapower kompaniyasi bilan amalga oshirilayotgan loyiha Sirdaryo viloyatida 1500 megavatt quvvatli zamonaviy bug'gaz elektr stansiyasi. Qiymati 1.1 milliard dollar bo'lgan issiqlik elektr stansiyasi loyihasi 3 milliondan ziyod xonadon va yuzlab sanoat korxonalarining elektr energiyasiga ehtiyojini ta'minlashga imkon beradi. Birinchi marta tarmoqqa juda katta mablag' ajratilgani va mana hozirgi kunda o'sha barqaror ishlab berib kelganligi isbotini ko'rinyapti. Ya'ni bu yil davomida tushirilgan quvvatlar oldingi yillarga qaraganda juda ham salmoqli katta. Navbatdagi kun yakuniga yetib, quyosh olis tog'lar bag'riga bosh qo'yyapti. Lekin bu panellar oilasi ertaga ham o'z ishini davom ettiradi. Bir yilda 365 kun bo'lsa, uning oxirgi kunlaridan birini ham kuzatib qo'yyapmiz. Kelgusi 365 kunda erishadigan muvaffaqiyatlarimiz esa juda ko'p, chunki ortda qolayotgan yilda buning uchun puxta zamin yaratildi. Ixtiyor Siddiqov, Faydosir Mikbayev, Abdulloh Sultonxo'jayev, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun maxsus.